ma'naviyat va ma'rifat ostonasida deb nomlangan turkum suhbatlarimizni yana viloyatimizning olis Qo'shrabot tumanidagi 2-son politexnikumida mana politexnikum direktori Samat aka Otaboyev bilan yuzlanib suhbatlashamiz. Albatta respublikamizda, viloyatimizda tayyorlanayotgan mutaxassislarni ishga joylashish darajasi bo'yicha eng yuqori o'rinlarda turadigan maskanlardan, muassasalardan biri mana shu Zarkel qo'rg'onida joylashgan ushbu politexnikum desam men adashmayman. Chunki bu yerda mamlakatimizning bir yirik sanoat korxonalari, Zarmitan oltin koni, Zarmitan geologiya ekspeditsiyasi va shunga o'xshash turdosh 10 ga yaqin korxonalar faoliyat ko'rsatadi va bu zaminning tuprog'ida oltin gullaydi. Samat aka sohaga oid mana prezidentimiz tomonidan juda katta vazifalar yuklandi. Juda katta imkoniyatlar yaratilishi uchun vazifalar berildi. Shulardan kelib chiqadigan bugungi kundagi rejalari haqida bir o'rtoqlashsak. Assalomu alaykum. Mana bizda Qo'shrabot tumanidagi 2-son politexnikumi mana 2025-yil prezidentimiz farmoyishi bilan politexnikum deb nomlanib boshlandi. Biz asosan mana shu Navoiy kon metallurgik kombinatiga qarashli o'shanga mutaxassislar tayyorlab beramiz. O'sha mutaxassislar bo'yicha bu yil mana prezidentimizning farmoyishi bilan bosh vazirimiz hozir yirik korxonalar bilan, atrofdagi yirik korxonalar bilan hamkorlik shartnomasini qilishga, dual ta'limlarni yo'lga qo'yishni biz bilan hozirda mana biz chora-tadbir tuzib olganmiz. Mana Janubiy kon boshqarmasi direktori Yo'ldosh Talabay Narbayevich bilan shartnomani imzoladik. Kelgusida mana shu tashkilotlar bilan amaliyotlarni, dual ta'lim tizimini yo'lga qo'yish mana birgalikda keyin mutaxassis kadrlarni tayyorlab berib va ularni dolzarb mavzu bo'lgan hozirda ish bilan ta'minlash yo'lga qo'yilyapti. Birgalikda ish bilan ta'minlashni ham yo'lga qo'yib oldik. Hozirda mana bizda Zarmitan oltin konida bu yerda yirik tashkilotlardan Rudnik, G'ujumsoy, dala qidiruv ekspeditsiyasi mavjud. Mana shu ekspeditsiyalarda dala qidiruv ekspeditsiyasi bilan ham hozir amaliyot shartnomalarini tuzib olganmiz. Janubiy kon boshqarmasi bilan ham hamkorlikda amaliyotlarni o'tashni rejalashtirib olganmiz. Yil mobaynida chora-tadbir rejamiz bor. O'quvchilarimiz asosiy mavzumiz hozir bilasiz mutaxassis yetishtirib berish asosiy. Konga o'sha yo'nalish bo'yicha yetkazib beramiz. Bizda 2-son politexnikumimizda bu yil mana 620 nafar o'quvchi qabul qildik. Bu yil 569 nafar o'quvchimiz bitirib chiqyapti. Asosan ish beruvchi tashkilot mana shu oltin koni, ya'ni Janubiy kon boshqarmasi bo'lganligi sababli ular bilan ish bilan ta'minlash asosan savol-javob bilan yaxshi mutaxassis kadrlarni tanlab olyapti. Tanlov asosida ishga qabul qilyapti. Asosiy mavzu o'zi hozirda dolzarb mavzu bo'lganligi sababli ishga joylashish hozirda juda birinchi o'rinda turadi. O'quvchilarimiz hozir mana shu ishga joylashaman deb o'zlarining ustida ko'proq ishlayapti. Amaliyotlarda muntazam qatnashib boryapti. Ish bilan ta'minlash hozirda bizda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Demak, malakali, hunarli
yoshlar ishsiz qolmaydi. Albatta. Albatta ularga birinchi navbatda e'tibor qaratiladi. O'sha tanlov bo'layotgan paytda ham shu malakali mutaxassis albatta o'zini o'rnini, qadrini bilib oladi o'sha yerda. To'g'ri. Sizni ishlaringizga rivoj tilaymiz. Hamisha sog'-salomat bo'ling. Malakali mutaxassislarni tayyorlash, mana shu yo'ldagi ezgu ishlaringizda jamoangizga, hammalaringizga ishlaringiz rivojini bersin. Rahmat.